Assalomu alaykum barcha tiktokerlar, Moskvadagilar. Metro Tuplistonga kelib o'tirmanglar bir-ikki kun. Katta janjal bo'lgan milisalar bilan tojik o'zbeklar. Kelib o'tirmanglar. Bugun hozir soat necha bo'layotgan bo'lsa, omon bosib ketgan 12 tami 14 tami avtobus to'la, hamma metroni hamma teshigida 20 ta 30 tadan palka bilan omon turibdi. Ehtiyot bo'linglar. Bir kun kelmanglar. Sizlarga do'stligimiz, dokumenting bormi, yo'qmi, olib ketyapti. Hamma teshikda yashirinib turibdi. Metro Tupliston, ogoh bo'linglar-da, yomon ko'rsalarga ham aytyapmiz. Musofirdagilar. Ana shu milisa o'lgan deyapti. Kecha janjal bo'lgan milisa o'lgan deyapti. Shuning uchun ehtiyot bo'linglar-da. Jujaynik Topliston kelib o'tirmanglar. Dokumentga qaragan yo'q, ko'ringan o'zbek tojikni olib ketyapti. Metro Topliston, umuman kelib o'tirmanglar. Ehtiyot bo'linglar-da. 100 tadan ziyod omon.